Boshlab berdik esa. Sotilgan mollardan ko'ramiz. Anguslar sotilibdi yine, Xudo xolasa. Qani? Necha so'm bo'ldi bu? Og'alar, necha so'm bo'ldi? Necha so'm bo'ldi? Og'a? 18,5dan. Har biri 18,5dan. Angus bu rengina bu, qizil, sariq. Og'a, bu necha so'm bo'ldi? 12 million bo'libdi. Bu anguslar 18,5dan ekan, og'alar. Anguslar ketdi. Buni nasi neda, buni sakasi neda, og'a, buni? Neda sotilib turibdi? Aldım bunu. Neda sotilib turibdi bular? Izi bormi shu yerda? Bo'ldi. 18,5dan bo'ldimi? Angusni zo'r ekan, voy. Necha oylik ekan bular, so'radingizmi? Ya aylığını sor. Oo. Nereye gitti bular endi? G'ayvug'ami? Barakatini bersin, gigant bo'lib ketsin, og'a. Qani? Bu necha so'm bo'ldi? Necha so'm bo'ldi bu, og'alar? Necha so'm bo'ldi, og'alar? Necha so'm bo'ldi bu? 12. 12 million bo'ldi. O'kichami, o'nazimmi bu? O'nazin ekan. Nera 60 so'mga ketdi endi bu? Kanka. 60 ming so'm olib borib beriladi. Доставка 60 ming so'm ekan. Xo'sh, bu necha so'm bo'ldi, og'a? 14,5 million bo'libdi. O'kichcha. Ona pishgan savdolar, og'alar. Bu necha so'm bo'ldi bu? Sotilmadimi avval, og'a? Assalomu alaykum. Tushirma deydi, брат aytadi. Necha so'm bo'ldi, og'a? 10 million 600. Qachar ekan bu, og'alar? 10 ajin. Mana. Yine pishgan savdolar. Necha bo'ldi, qancha bo'ldi? 14 million bo'libdi. Bu necha bo'ldi arkadagi? 228, 14 milliondan o'kizchalar. Ana u gibrid. Bu o'zlarimizning Messiga o'xshaydi. Ana pishgan savdolar. Uyqumni mazasi yo'q, uxlab bilmay yuribman deb o'ylanib yurgan yurtdoshlarimiz, matraslaringizga e'tibor beringlar, obunachilar. Men sizlarga Elyor ukamning matraslarini tavsiya qilaman. Pullaringiz bor, zo'rini olishim kerak deb o'ylanib yurgan bo'lsangizlar, men sizlarga original, чёткий, заказной ishlanib turgan Elyor ukam matraslarini tavsiya qilaman. Hoji ona, hoji otalarimizga yumshoqqina, мягкий matraslarni tavsiya qilib o'tamiz. Santimetr 30 santimetr edim. Kelinglar, endi yoshi katta yo вес i og'ir yurtdoshlarimiz, og'alarimiz uchun usti мягкий, yumshoqroq, sal вес og'irlik tushsa qattiqroq matraslarimiz bor. Endi bu yoniga kelsangizlar, Xudo xolasa, yosh oilalar uchun, yosh bolalari bor yurtdoshlarimiz uchun, obunachilar, suv to'kilib ketsa, suv ichidan o'tmaydi, materialni ichidan singib ketmaydi, qaranglar. Hop, hop, mana yuzunda turadi suv. Сразу тряпка ni tashlab bir sirib olasizlar. Umuman suv singib ketmadi. Endi oddiyroq matrasni suv to'kib ko'ramiz, og'alar. Buna necha suv singib ketadi. O, ko'rdingizlarmi, izg'or bo'lib сразу singib ketdi ichine. Obunachilar, matraslarni zo'ri, originallari, telefon nomerlari, aloqaga chiqib, gaplashib, kelib, ko'rib, tanlab olaverasizlar. Adresimiz Urganch Taxta bozor, mol bozordan облГАИ ni ko'prini sal o'tasizlar, chap taraflaringizda bo'ladi. Galina do'koni to'g'risida. Kelaverasizlar. Yana pishgan savdolardan 18 million bo'libdi. Gibrid. Ana o'kitcha. Bu yondan bir o'kitcha sotilgan. Yaxshimisiz? Necha bo'ldi, og'a? 13 million bo'libdi yine. Bo'y 1 metr keladi. Bu necha bo'ldi, og'a? So'ramadim. Egasi qanaqa? Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bilinman, доставщик mashincha o'xshaydi usta. So'ramadim deydilar. Necha sotildimi? 12 million so'm bu. 12 million bo'libdi, o'g'lim. Sotilgan variantlar ayni. O'kizcha. 12 million bo'libdi. Og'aylar, ko'rib boraveramiz. Like bosib ko'rish yoddan chiqmasin. Qani, savdo bo'layotganmi? Yo'q, savdo yo'qmi ekan? Shu mol savdosi bo'lib turibdi o'xshaydi. Xochiroy mol, novat цвет. Og'alar, necha bo'ldi? Assalomu alaykum. Necha bo'lyapti? 22 so'ralibdi. Bo'ldi, sizni tushiraman, molni tushiraman. 22 million so'ralib turibdi ekan. Yaxshi endi. Necha so'm bo'ldi? 18 million 200. 18 million 200. Boqalardan o'kitchani zo'r, savdolar yaxshi bugun. Bugun savdolar yaxshi. Jon. Orqasi yaxshi ekan. Ho. Yana pishgan savdolar bor. Bundan keling, keling, keling. Necha bo'ldi, necha bo'ldi? Semizroq ekan. Necha so'm bo'ldi bu og'a? 19 million 300. Rahmat. Messini zo'ri. Savdolar yaxshi ku bugun, ha? Vondan savdolar. Necha? 22 dedilarmi buni? Buni necha deb tursiz og'a kalakini? 18. 18. So'ralgani neng? 16,5. 16,5. 17 bo'lsa berjaysiz shunda. Bo'ldi. Qani necha so'm bo'ldi og'a? 14 million. 14 million. Ajoyib. Savdolar yaxshi-ku. Birisini отказ etdim. Savdolar yaxshi-ku. Savdolar yaxshi-ku. Assalomu alaykum. Og'a, necha so'm bo'ldi bu? 25. 25 aytildi. So'ralgani neng? Necha so'm so'raldi? 24. Bosing. Ash sori xo'shro'yni. Bu yandan savdo bo'lyapti. Shappatni kattaroq uring axir, kattaroq. Ha, oluvchi emasmi yovuz? Necha so'm bo'ladi og'alar? Bo'lma? Ha, 14,5 so'raldi, 15 ga berjaklar. Yaxshi og'a. Necha so'm bo'ldi? Pishdimi og'alar? Pishdimi savdo? Yo'q. Pishmayapti. 22 bo'lib turibmi? Necha berjaklar buni? Bor ala deydi arasida. Bo'ylari balandroq ekan. Bu 20 kelami ekan bo'yi? 25 mi yo? Ucunu bostalama. Necha qoldi turibdi arada usta? 22. Yo'q, necha qoldi arada? O'tir, var, o'tir. Necha so'm bo'ldi bu? 15 oldu, 15. 15 million. 15'e berdik ya. Ajoyib. Rahmat, salom alaykum. O'kizcha 15 million. O'kiz, o'kiz. O'kizcha desam o'kiz dedilar. O'kiz ekan. Endi bo'lajak o'kizlar. 1 million qolib turibman ekan arada. 800 mi? Addim bo'lmanda bo'lishib berasizlar uni. Yetdik. Yetdik og'alar. Boshqa savdolarni ko'ramiz. Qaysi YouTube bu? Xiva bozor. Qani? Savdo bo'lyaptimi? Savdo bo'lyaptimi? Muzaffar, ishlar yaxshimi zo'ra? Olyaptirmisan, sotyaptirmisan? Necha so'm bu? 16. 16 million. Kim so'rab turibdi buni? Og'a, yaxshimisiz? So'radingizmi og'a? So'rab. Necha? Necha so'radingiz? Necha so'radim? 14, 14, 13 tushundingmi? 13,5. Bo'ldi, bosing, savdongizni bersin. Qani, bu yondan savdo bo'lib turibdi-ku. Savdolar jonli. Bering, bering. Anvara, osilib bermang. Asılıp bermem ağa. Sodası geliştiğinde 21'e satın. To'xtab turing, qachon sotiladi? Qaysi mol? Assalomu alaykum. Qani? Diqqatlar ko'rmaydi. Tushirmangda baraka topasiz. Bo'ldi, yaxshi. Tushirmang, qo'ying, qo'ying. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Живой savdolarni tushirma deydilar ana. O'shani o'tish kerak edi. Qani? Usta aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Bildingizang. Молодец, rahmat og'a. Qani живой savdolar neda bo'lib turibdi? Bilmayman. Savdolar. Rahmat sizga. Birden taza vermedi. Necha bo'ldi, necha bo'ldi angus og'alar? Assalomu alaykum. 25 bu olindimi, sotildimi? Endi sotiladi-da. 25 deydilar angus. Yaxshi. Qani? Davom etamiz qani. Qani qaysi molni savdosi pishdi? 17 mi? Yo'q, e. Gibrid ekan. Greyfurt bilan semental. 17 berdingizmi? O'kizchami? O'kizcha. Bosing. Ona. Qani, mana bir o'tali arzonroqlarni, kichkinaroqlarni bir ko'raylik. Şu malı kat etti burası. O da kat etti. Qani? Qani bu semental necha so'm ekan usta aka? Assalomu alaykum. 33. Oo, yomon ekan bu. 813-ku bu. Ibi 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 ibi. Ibi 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 ibi. Ibi ibi. Tushmajak jonivor. Xo'sh, qani bu yoqda живой savdolar bormi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. O, butun sakrashma-ku. Bu necha so'm usta aka? 18 so'm. Normal. Necha bermaydirsiz? Bu 16ga? 10 narxi bay? 18 aytildi, 10. 16 deydilar, 16 ga so'ralibdi. Yaxshi og'a. 35. 17. Arzonlari tarafa bir o'tali. Necha bo'ldi, necha bo'ldi? 15 300. Buni arzon ekan. O, bo'yi baland ekan. Qani sementalni zo'rlari necha so'm? Assalomu alaykum o'g'lim. Tushdir-ku. 20 so'm. 20 so'm? 20 so'm. Necha oylik bu? Oylik nechik? 3 oylik. 3 oylik ekan. Sementalni kichkinalarini so'rag'im bor. O'kizchami u o'kizcha? Kelishib beramiz. Ana. Bundan nechadan necha eding? Bu yoqda 18 Assortimentlar. 22 gacha kelishamiz. 18 dan 22 gacha. Hamma assortiment bor ekan bu yerda. Qora dalani. Gibridi angusi, o. Bu ne? Gibridi, bu semental bilan götdan aka. Voy, enliligini qaranglar bu jonivorni. Gap yo'q. Ana, o'g'lim. Gap yo'q. Bu qaytib keldimi bu? Necha so'm bo'ladi u? 15 300. Xo'p. Arzonroqlarini so'raymiz. Eng arzoni. Eng arzoni necha so'm og'a? Assalomu alaykum. Necha so'm? Ha, oldingizmi? 8 million. O'kizchami bu? O'kizcha ekan, 8 million olibdilar. Bular nechadan? Olalar necha so'm og'a? 14. 14 so'm. Bu ne? 14. 14 dan. Gap yo'q. Eng arzonlari tarafa o'tamiz. Har doimgidek eng arzonini so'raymiz. Kichkinalar necha turibdi bu? Qani? Yine eng arzoni, eng kichkinalar. Necha so'm bo'ladi raqamlar bular? Assalomu alaykum. Ikkisini 14 mi? Ikkisini 14 million. 7 milliondan o'kizchalar. Bular necha oylik ekan bular og'alar? Necha? Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Necha oylik bular? 4-5 oylik. Qani pishiring savdoni, qattiq shappatni uring. Savdo ko'radi. 7 dan eng arzoni hozircha. Bundan ham arzoni bormi ekan og'a? 7 dan arzoni bormi bozorda? Yo'q. Bir aylanib keladigan yaxshi. Bosing. O, bularni olib keldingizmi bularni? Ya sotiladimi? Egasi qani bularni gibridlarni? Bu yaxshi ekan bu jonivorlar. Bu kimniki og'alar bu? Siznikimi? Salom alaykum. Ha, 13 so'm. 13 sotilmadimi bular? Yo'q. Aytilishi 13 so'm. Ajoyib. Paroda zo'r ekan, ana u. Arga 15 so'm. Bu 15 so'm. Bu qaysi parodaga mansub ekan bu? Gibrid ish qilib. Gibrid. Belgiyskiy tortaman sveti. Yaxshi og'a. Nechadan berasiz? Ikkisi bir joyda bularni. Bitar. Kelishamiz. Kelishlar. Telefonda aytib qo'ymaydi. Bo'ldi og'a. Endi palani beraman taqiladan desangiz. Enesi bor, bularni enesi. Shu Ha. uchun bular dinni bilan aytgan. Ha. Enasi sigir bozordami? Sigir bor. Bo'ldi og'a. Gap yo'q. Nomer aytaman desangiz aytib bering bularga. Ehtiyoji uradilar. Yaxshi. Salomingiz bersin. Ketdik. Qani? Eng arzoni necha so'm bu olindimi ekan bu bilmaysizlarmi? 9 million. O'kizchami bu? O'kizcha. Og'alar, eng arzoni shunda bu yerda ko'rganimiz 7 million. So'rab turibdilar uni ham bermayacak deya. Bu 9 bo'pti. Bular sotiladimi, sotilganmi og'a? Necha so'm bular? 11 dan. Aytilishi. So'ralishi ne? 8 dan so'rab. 8 dan. Necha bo'lsa berasiz? Shu asta beradi. 8 dan oshsa beriladi. Bo'ylari 90 santimetr keladi. Eng kichkinasi necha so'm bu og'a? Assalomu alaykum, siz. Eng arzonini qidirib yuribmiz. 8. 8. Bitar. Arzoni shu. Bitar Necha berasiz? 7 mi? 7 ga beriladi. Necha oylik? 4 oylik o'ja. To'g'ri aytdingiz. Bu yerda 7 dan so'rab turibdilar, bermay turibdi. Unda siz berasiz buni 7 dan. Eng arzoni 7 million ekan shunda. Gap yo'q, rahmat sizga. Mana shu eng qimmatini so'rab kelatirmiz, eng arzoni. Men tushirmang. Uka sen tushirma, bizlar molni aytsang oldi pulni. Necha so'm bu? 9 so'm o'kizchami bu? Nechaga berib berasan buni? 8. Naqd sanasi. 7 ga qo'shsin. 7 ni o'zine berib berasanmi? Eng arzoni 7 bo'ldi. Buni 7 ga beraman deding. Sen ham 7 ga bersang, yana 7lik mol bo'ladi bozorda. 7 million. Eng arzon mol 7 million. Nima qoladi? Ha, sizlar Sizlar foydalanuvchi demak, a? Ha, undan ham arzon olgansizlar buni, a? Shuni aytaman. Sal bu arzonroq aytib beraver. Shuni aynan arzonni qidirib keldikdan. Usta aka, bu necha bu? Yaxshi, buni ayting, usta, olinma. Tushirma. 7,5. 7 bo'lsa berasizmi? Beriladi 7 olsa. Yo 6,5 bo'lsam berasizmi? Bana sen sözü 6,5 mi? Zindiga satmasam bo'lmaydi endi. Ne ishi, Murat eng arzoni 6,5 ga beraman dedi. Tushiring. Yaxshi, yaxshi. Yaxshi tushirganda, zo'rlar. Bizlarni pul berib firmaxonalarga chaqiradilar. Sizlar muhtoj tushmaysizlar. Yaxshi, shunda eng arzoni Obratdagi 6,5 dedilar. Buni 7 dan oshsa beraman dedi. Bu jo'ram 7 ga beraman dedi yana. 6,5 7 ga amallab topsa bo'ladi ekanda, shunda 1,5 chiqadigan bo'lsa. Yaxshi. Savdolaringiz bersin. Og'a, oldingizlarmi, sotdingizlarmi? Assalomu alaykum. Oldim. Necha so'm bo'ldi? 10 million, ay. Bu unajimmi, o'kitchami? Unajin, ay. Xayrini ko'ringlar, xolos. Hova, tushirib beraveraymi sizdan masa? Bo'ldi, bosinglar. Rahmat. Xayrini ko'ringlar, xolos. Ya yo'q, katta sig'ir bo'lib ketsin. Hay, og'a. Chiqarib. Yana pishgan savdolardan necha so'm bo'ldi, og'a? 15,5 million o'kitcha. Ana. Assalomu alaykum, og'a, yaxshimisiz? Harmon. Yana bir pishgan savdolardan. Og'a, necha so'm bo'ldi? Necha so'm bo'ldi, og'a? 15,5 bo'libdi. Ana. Bugungi savdomiz, bugungi bozorimiz savdolarga boy bo'lib turibdi. Hay, og'a. Assalomu alaykum. Jo'rammi? Bizlar molni ayting, necha so'm olinganini? Bu mal 10 men ham aytib söyleyin. Yo'q, az sizga qarataman. 14 million 600 bo'ldi, ayting. Altı şu ağam aldı yine. Ha, bu og'am oldi. Bo'ldi. Necha so'm bo'ldi mesela? Og'a, necha so'm bo'ldi? Assalomu alaykum. 11 800. 11 million 800 pishgan savdolardan. Chalaki. Chalaki variant zo'r. Bunda bir og'amiz jo'ramni tushir, jo'ramni tushir deb turibdi. Bo'ldi, gap yo'q. Ayni og'alar, ishimoq sotilibdi, 24 million 200 bo'libdi. Og'alar bu yerda расчет qilyaptilar. Pulini hisob kitobini qilyaptilar. Bizani ham tushirib ber dedilar, pul sanab turamiz dedilar. Ayni hazillashdim, bir ikki odam uyda og'amiz tushir dedi, bir ikkisi tushirma dedi. Shuni 24 200. Ana, qani? Savdo. 17 bo'ldi bu. Bu 17 million bo'ldimi? 15,5 bo'ldi. Bu 15,5 sotilibdi. Ha, buni 24 200 dedilarmi? Shunday dedilar. Uyda savdo kelishib turibdilar. Расчет lashib. Og'a, yaxshimisiz? Har doimgidek tushirmay o'taveraymi siznigini? Qani, bu yerda savdo, bu qiziqli savdo. Sotildimi ya bu, og'alar? Assalomu alaykum. Sotildimi? Necha bo'libdi, og'a? 28 million bo'ldi. Angus ekan bu. Angus. Orqalarini ko'rish uchun u брат larni araqa surib berish kerak. Yaxshi, bu yerda sotilibdi o'zi. Savdo bo'lib turibdi ekan. Og'alar, bu necha so'm bo'ldi? Sotildimi, sotiladimi? Assalomu alaykum. Og'a, yaxshimisiz? Qarang, sotildimi bu, sotiladimi? Sotiladigan. Necha so'm ekan? Xo'sh. 28 manat dedim buni bu odam. 28 million. Qo'shrim mol ekan. Girifordmi yo bu semental bilan gibridmi yo bu? Greenford o'zi bu. Giriford ekan. Sariroq ekanda. Giriford ko'pincha qizil bo'ladi. Toza mol. Hali kelmadi. Oqshom Surajbek chiqardi-ku, neden Anvar aka kelibdi g'alaba Urganch Shovat yo'li. Ishini so'rab berali. Nishatdi, olib ketdi. Necha so'm bo'ldi, og'a? Necha so'm bo'ldi? 17 deymana. Ko'rib bilmadik. 16 900 chiqdilar shu. 16 9 bo'ldimi? Ajoyib. To'liq ko'rilmadi, yo'q, katta kichiklik. O, ishlar yaxshimi? Necha bo'lyapti? Yaxshi. Shunda bir zo'r savdo bo'lib turadi. Shu yerda qiziqli savdo bo'lib turadi. Da'vodan pul beraman 200 dan tushadi. Yana chizib Necha so'm bo'lyapti bu, og'a? 15, 15. 5 million. 5 million bo'lyapti. 100 ming so'm qoldi, 100 ming so'm. 100 ming so'm qolib turibdi dedilar. Yana shu molni so'rab turibdilar. Ey, o'zi qaytib berar, bering aytganini. O'zi. Bala so'rab turibdi-da. Boquvchiga berib turibdi. Yaxshi yarim. 15 aytganing oldi. Necha bo'ldi shunda og'a? Necha bo'ldi shunda? 15 deydi. 100 ni o'tdi. 15 dan 100 ni o'tdilarmi? Yaxshi, barakasini bersin. Greyfurt ne oldu og'alar? Assalomu alaykum. 30 so'm? Yo'q, a? Hakkı bu aytaveradi. Ayta bozor bang. Xalanni aytadi, xalasi 1 so'm so'radan yer bang. Shu zamonni o'zina keladi. Yaxshi. Yaxshi. Qani, yana nechik mollar bor ekan bu qo'sh uy mollar? Qiziqli savdolar. Bu yerdan bir savdo bo'libdi. Necha so'm bo'ladir og'alar? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Necha aytildi? Deydi, men 19 deyman. 25 aytildi, 19 da so'raldi. Buni nechi pora deb aytiladi og'a? Bu jaydarmonlardan. Jaydarmonlardanmi ekan? Og'alar. 25 aytildi, 19 da so'ralibdi. Necha so'raldi bu bozor? Necha so'raldi boshdan buni? 20,5, 21 so'radi. Ha, so'ralgandan pastroq so'rab turibdi ekan davomsida. Endi bozor so'rayveradi. Hech kelib Ham hech kim ham urib olib ketavermaydilar shappatni. Necha bo'ldi bu? Necha bo'ldi? 14. Necha dedilar buni? Necha bo'ldi bu og'a? 63 dan o'lcha. 63 dan taroziya deydilar. Golshteinmi bu? Assalomu alaykum. Golshteyn emas, rossiyskiy. Rossiyskiy poroda. Necha so'm bo'ldi bu? 32 da. 32 aytilishi. Aytilishi 32 million. Bo'yina qaranglar balandligini buni. 2 ish var. 1.45 kelarmi ekan bu? 40 kelar, ha? 1.40 mi, 45 mi? 40, ha? Nechaga so'raldi bu? So'raldimi? Og'a, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Galish necha so'm? Xudo yarashsiz. Ishlar yaxshimi? Rossiyskiy poroda dedilar buni. Galish emasmi? Golshteyn emas ekan. O'xshaydi-da, svetlari. Keldim bu yoqqa. Yaxshi. Oqshom ana Sirojbek tushiribdi, nega? Anvar aka tushibdi mol. Mollar Ova. keladi, yakira keladi. Boshqa yeri bilmadim. Yaxshi og'a, savdomiz bersin. Yaxshi. Gittik davom etamiz. Og'alar savdolarni ko'ramiz. Vereceksen daha kıymet. Verin. Bering. Bering dedi-ku, multik boradi yosh vaqtimizda ko'raman. Bering gilamimizni. Bering dedi-ku, sholpon quloq. Bola opasini do'qigan gilamini uyog'i birisi o'g'irlab ketadi-ku. Qani, oldingizmi buni og'a? Sotiladimi bu? Necha so'm bu? 18 deb. 18 aytilish. O'sha o'tish kerak shuda. O'tiring, o'tiring. Chettik berib parcha bo'lib qoldik-ku. Xiva bozor. O'talik, o'talik. Hoppa. Qani? Живой savdolar neda bor ekan? 2 epli mol necha so'm ekan bu? 20, 20,5. Ensaga qara, ensaga, ensaga qara, ensaga. Ensaga qara, ensaga. Necha so'm? 22 og'a. 22 aytilishi, ha? Ova. Necha so'm so'ralib turibdi? 18,5, 19 so'raldi. 18,5, 19. Shalpang quloq. 18,5, 19. Necha berjaksizlar? Uni 20 ga berjakmisizlar? 19 dan oshsa beramiz. 19 dan oshsa beriladi ekan. Ensaga qara bu. Top bo'lib, отдельный bo'lib chiqib turibdi. 22 aytilishi shu bo'yinli ensalar ekan, ha? Boqadon. Yaxshi. Bo'ladi, savdolarimizni bersin. Xo'p. Bu yondan ketamiz nasa. O, yine ko'p kepli mollar bor ekan. Yine xo'shro'y mollar bor ekan. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Necha so'm aytib tursiz? 32 dan va. 32 dan. Bir Greyfurt, biri nang bu? Kazak sementi. Bu Kazak sementom. Nechadan dedingiz? 32 dan, ikkisi ham 32 dan. Bom, bom. Nechadan bermaydirsiz bularni? Greyfurt bu Kazak sementi. Nechadan bermaydirsiz? 54 sot. Ikkisini 54 a. Nechadan bo'ladi unda? 27 danmi? 27 dan berilib turibdi ekan. Ajoyib. Bir orqalarini ham ko'rsatadi. Qani buni savdosi pishdimi? Necha so'm? Necha so'm bo'ladi bu? 16 million. 16 million. Mana bular orqalarini ko'ringlar. Bu yaxshiroq ekan. Ana. Parodniy larni bundan gibridlar nomerlarini so'raydilar. Aytib bering esa bularni. 93lik 93lik 467 467 0020. 0020. Ikkisini bir joyda taqaladigan bo'lsa nechaga berib berasizlar oxiri? 55 bo'lsa. 55 bo'lsa nechadan bo'ladi? 22,5 dan bo'ladimi? 27,5. Ha, 27,5 dan. Chalg'itiq zar yo'q. 27,5 dan bo'lsa berib beraman dedilar. Bu qizil yaxshiroq ekan, samizniki, enliligi. Ha, bu ulug'roq. Bu. Ha, ulug'roq kichkina. Yaxshi savdomiz bersin, ketdik. Bu necha so'm ekan og'a? Assalomu alaykum. 35. Bormi 35 mi? 35. Gereford. Mana orqalarini ham ko'rsat deb aylandi-da endi bu. Necha berib berasiz buni ikkisi bir joyda? Ikkisini bir joyda 60 dan oshsa beraman. 60 milliondan oshsang. 60ga so'rab. 60ga so'ralib turibdi ekan. Yaxshi. Nomer aytaman siz aytib bering. 94lik. 94lik. 825 825 56 16. 94 825 56 16. Bo'ldi og'a, rahmat. Yana. Yaxshi ekan bu samizniki. Bo'yinli vach ekan, ay. Yaxshi savdongiz bersin og'a. Ha, yana savdolar bo'lib turibdi. Yaxshi ketdik, qani birodarlar. 25 diyor, Necha bo'ldi bu og'a? Assalomu alaykum. Necha berilmay turibdi? Bular akam so'rab o'tdi bu. Siz so'radingizmi og'a? Men so'radim. Necha so'radingiz? 23 so'radim. Az pulmi? Yo'q, normal. Axir bir so'mdan so'radan yer bor, bozor-ku bu. Hey. Yo'q, yo'q. Normal. Bozor dedi. Bo sotadi, zor oladi dedi. Suzakmi? Qochdim, qochdim. Hey. Ozroq Makka kerak. Makka? Bular ne dedi bular? Bular ne dedi bular? Voy, voy. Orqalarini qarang bular. Kimniki bular og'alar? Assalomu alaykum. Kimniki bu? Siznikimi? Og'a bular necha so'mdan? Assalomu alaykum. 50 milliondan. 50ligini qarang bularning yelkalarini. Voy, dod. Bular eng kichkinalar. 28 dan. Bu 28 dan. Ina bu ikkisi birinchi 26 ekan undagi. Bu ikkisi ham enlak ketdi, qang bolam. Bularni so'radilarmi og'a, savdo bo'ldimi? Yo'q. 67 dan beriladi. 67 ming so'mdan beriladi. Taqaladonimi yo kelishadonimi ozgina? Qaytiladi. Asa nomer aytib bering bularga. 99lik necha 45? 145 30 16. Ina. 67 aytiladi taraziga, yana kelishib beramiz dedilar. Zoti saklik dedilar. Ustini enlilikni ko'rdingizmi buni? Zo'r, gap yo'q. Savdolaringizni bersin og'alar. Demak, ina bu mollarni ham shu nomerdan topsangiz bo'ladi. Asa. Og'alar. Mollar ham ko'payib ketdi-ku. Mollar ham mol ko'p. Ko'p tushibdi bu ham mollar. Ko'pincha bonda uncha mol bo'lmasa. Qani necha bo'lyapti bu og'alar? Savdo pishdimi? Assalomu alaykum. Nechadan bo'ldi og'alar? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Necha kilo keldi bu? 1 tonna 150. Ikkisimi? 67 dan berildimi? 67. Ana. Qani necha bo'ldi shunda? Ikkisi. 77 million 117 ming so'mmi? Ikki mol. Do'st, ustanovka ham bor, demak, ustanovkada ham chartakini olib borib boylab, o'rnashtirib beradi. Gap yo'q. Mana semiz mol 67 dan beribdi. Ajoyib. Ikkisi bir joyda. Ana, ketdik. Xayrini ko'rsinlar. Xo'p, o'g'lar. Asa endi bu yonimda gigant mollarni. Yaxshimisan? Qarmi? Ichsan? Gigant mollarni katta güzlarni videosini boshlaymiz. Bu videomizni обязательно like bosib qo'yish yoddan chiqmasin. Ne dediniz bunda abi? Yine katta güzlar tarafiga keldik. Tarozi bu yerda. Voy voy, ina buna gigant. Ina buna gigant bu. Ey. Buna bu. Voy voy. Voy voy. Gibrid bu. Gibrid. Ne yok bunda? Necha so'm aytilib turibdi bu? 100 millionmi? Iso. Mesela og'alar, keyingi videomizni shudan boshlaymiz. Kichkina mollarning videosini yakunladik. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar. Podpisatsiyani bosib qo'yinglar. Keyingi katta videolarni videosi sizlarga podpisatsiya bosib qo'ysangiz sirasi chiqadi. Keyingi videoda ko'rishguncha sog' bo'ling.